edim. Bitti hatoyim tüfaili. 40 dolar minus çekirip gittim dostlar. Bu yurda yanlışma gene kendimiz. Yurt durgen izdik. Kızıl sveci yapılıp. Onunla yeşil sveci açılıp. Yurt durgen izdik. Yukarıya açılışını boşladı. Yurt durgen izdik. 9 dolar yana gelip düştü. Hiç deme kılmadım. Bu arada keyin iş bacarmadım. Ve yana hazır 50 saniye kütemiz var. Yana 9 dolar gelip düşüşü mümkün. 15-20 dakika içinde 40 dolar plus kekirdim. Ve 100 doları 18 sent. İnternette katta pul işlashga qiziqasiz va shuning uchun ham ushbu videoga kirdingiz. Albatta yanglishmadingiz do'stlar, sizlar uchun bugun eng ajoyib, eng katta pullar ishlash mumkin bo'lgan usulni, ya'ni saytni ko'rsatib o'tmoqchiman. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Mr. Uzbek kanali. Va ko'pchilik kutganidek albatta sizlar bilan bugun binarli opsiyonlarda pul ishlaymiz. Birgalikda biroz qo'limizdan kelgancha albatta analiz qilamiz va pul ishlashga harakat qilamiz. Ko'p vaqt bo'ldi kanalda kattaroq summalar ishlash mumkin bo'lgan sxemalar yoki bo'lmasa binarli opsiyonlar haqida videolar chiqmayotgan edi va sizlarga bugun mana ko'rib turganingizdek binarli opsiyon haqida video chiqarishga qaror qildim. Ko'pchilikning joniga tegdi. Yanglishmasam o'sha chet el saytlari ham, hatto dollarda to'laydigan chet el saytlari ham menimcha ko'pchilikning joniga tegdi. Shuning uchun mana bugun Pocket Option brokeri misolida binarli opsiyonlarda pul ishlab ko'ramiz va boshqa saytlarni ham o'sha binarli opsiyonlarda, ya'ni birjada pul ishlashga yordam beradigan boshqa saytlarni ham ko'rsatib o'taman. Shuning uchun videoni diqqat bilan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman, chunki bu narsa oson narsa emas. 1-2 daqiqa ko'rib bo'ldi. O'tkazib yuborib darhol o'sha pul ishlashni boshlaydigan narsa emas. Albatta diqqat bilan e'tiborli bo'lib ko'rishingizni tavsiya etaman. Xullas biz boshladik. Ko'rib turganingizdek do'stlar, bu yerda hozir 4ta sdelka qilgan edim va bittasi minusga kirdi. Qaramasdan yaxshiroq analiz qilmasdan turib sdelkani ochib yuborgan edim. Shuning uchun bittasi minusga kirdi. Ko'rib turganingizdek, lekin 3tasi plusda. Biz plusdamiz, ko'rib turganingizdek 3 dollardan ortiqroq. Nimagadir saytda hali ham sdelka ochiq deb ko'rsatib turibdi, lekin aslida esa sdelka yo'q, bu yerda yopilgan sdelka. Xo'p, nima qilamiz do'stlar? Birinchi bo'lib albatta qiladigan ishim bu kanalga o'tamiz va aytib o'tadigan narsam, har doimgidek sirli sxemam 150 ming so'mga sotilayotgan sirli sxemam tekinga joylashtirildi. Ko'rib turganingizdek 4200 promotor bo'libdi, lekin ko'pchilikka foydasi tekkan o'sha sotib olgan odamlarga va hali ham tegishi mumkin bo'lgan video hisoblanadi, chunki pullik edi. Kirib ko'rishingizni tavsiya etaman. Ssilka opsiyonada qoldiriladi yoki kanalga o'zingiz kirib ham ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek yozuvlarini, previewni esingizda qoldirib kirib ko'rishingiz mumkin. Juda ham foydali. Haqiqatda ham 250 dollar ishlashingiz mumkin. Kuniga sotib olgan odamlar 5000-6000 rubl ishlagan. O'zim ham natijalarini Telegram kanalida ko'rsatib o'tganman. Bu yerdan natija deb izlab ko'rishingiz mumkin o'zimni va sotib olgan odamlarning natijalari chiqib keladi bu yerda. Hali yana bor o'sha chiqarib olgan pullarim, ularni tashlaganim yo'q. Hali endi asta-asta tashlab boryapman o'sha screenshotlarini. Ularni ham tashlayman. Hali yana 2 ta screenshot bor. 300 dollar yanglishmasam 300 dollardan ortiq pul chiqarib olganman. Xullas, shularni o'tkazib yubormaslik uchun ham o'sha natijalar bo'ladimi, to'layotgan saytlar, yangi saytlar, yangi videolar bo'ladimi, o'shalarni o'tkazib yubormaslik uchun Telegram kanalga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman do'stlar va mening Instagram akkauntimga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu yerda ham motivatsion videolar ham chiqib turadi. Sizlar uchun albatta kerak bo'ladi. Bu motivatsion videolar albatta hamma uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun Instagram akkauntimga obuna bo'lib qo'yasizlar va konkurslar ham bo'lib o'tadi. Xullas, videomizga qaytamiz. Pulni qanday qilib ishlaymiz? Men Pocket Option brokeridan foydalanyapman. Ko'pchilik biladi, har doim deyarli Pocket Option'dan foydalanaman. Siz xohlasangiz bu yerda boshqa bir brokerlardan ham foydalanishingiz mumkin. Bu yerda masalan AliTrade bor, EcoOption, Binarium yoki Binomo broker yoki Forex kerak bo'lsa Alpari Forex brokeri ham mavjud. Ko'rib turganingizdek bu yerda ham targ'ibot qilayotgan edim, bitta xatoim tufayli 40 dollar minusga kirib ketdim do'stlar. Bu yerda mana 10 dollar, 2 dollar, 1 dollar sekin-sekin ko'tarilib borayotgan edim, lekin take profit bilan ishlardim har doim. Ya'ni sdelka ochganingizdan so'ng mana bu qachon yopilishini yoki qancha minus qancha plusga kirishini belgilab qo'yasiz, shunda siz ko'proq minusga kirib ketmaysiz. Va mana bu oxirgi sdelkamda esa mana shu take profitni qo'yish yoki stop lossni qo'yish esimdan chiqib qolibdi.
Şunun için minus çekirip gettim çörtür yengize 40 dolarını yutkazıp koydum. Hala bir ülke yana pul çırtıp yana targavat kılışına doğum ettiremen albatta. Kimge kızık bolsa albatta yoz, komentarı da yazıp koldur şengiz sorayman. Oşa forex bir tane opsiyonlar hakkında ham videolar tez tez çıkarıp duruşum uçun. Xullas xohlagan bittasidan foydalanishingiz mumkin. Ssilkalarni qoldiraman. Opsiyonada o'sha pocket option to'lamayapti, u qilyapti, bu qilyapti deb yozib o'tirishni hojat yo'q do'stlar. Sizlarga yoqmadimi pocket option, boshqasidan masalan AliTrade ishonchliroq deb hisoblasangiz AliTrade'da foydalaning. Eco option ishonchli deb hisoblasangiz undan foydalaning. Hammasiga ssilka qoldirganman. Ofitsialni saytlari kirib sarmoyasiz ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. TradingView degan sayt mavjud. Aytib o'tganimdek, bu forexga binaan opsionlarda targ'ibot qilishingiz uchun juda ham katta yordam beradigan instrument hisoblanadi. Har xil time frame'da ko'rishingiz mumkin bu yerda va obyomlar mavjud. Obyomlarga qarab targ'ibot qilishingiz mumkin. Va deyarli barcha valyutni paralar mavjud, aksiyalar ham mavjud ko'rib turganingizdek. Xullas qaysi bir valyutni parani tanlab olamiz? Oldiniga masalan bu yerga kirib qaysi birida koeffitsient kattaroq? Euro rubl 92%dan berar ekan, bu yerga ham kiramiz va euro bu yerda ko'rib turganingizdek narxlar biroz boshqacharoq. Ko'rib turganingizdek 8686, bu yerda esa 87, ya'ni o'sha har doim aytib o'tgandek, bu saytlar oradagi farqdan, mana shu orada masalan 1 rubl bo'ladigan bo'lsa, 1 rubldan pul ishlashadi bular. Ya'ni brokerlar. Bu sayt esa TradingView sayti esa bu bütün dünyadaki brokerler, yani oldu sotkiladigan bizga o'xshash odamlar foydalanadigan, yani professionallar ham foydalanadigan sayt hisoblanadi. Shuning uchun bu aniq ko'rsatib beradi o'sha dunyoviy birjaniki bilan bir xil tarzda hech qanaqa, chunki foyda olmaydi. Bu saytda targ'ibot qilinmaydi, shunchaki analiz qilish uchun sayt hisoblanadi. Birinchi sdelkamizni ochdik, do'stlar ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana bu yerda uring sopartivleniya mavjud, ya'ni qarshilik kuchi. Bu yerdagi qarshilik kuchidan ko'rib turganingizdek, mana bu oxirgi signal o'tib ketgan va sotuvchilar ko'rib turganingizdek, qo'li baland kelgan, 3 ta qizil chiziq pastga tushgan va bitta mana bu yashil, ya'ni sotib oluvchilar yana yuqoriga ko'tarilganini ko'rib turibsiz. Bu degani 50% sotuvchilarning 50%igacha kelib turibdi. Mana birinchi, mana bu orqadagi svechani yopib, mana bu ikkinchi o'rtadagi kattaroq svechani o'rtasiga kelib turibdi. Bu degani sotib oluvchilarning qo'li baland kelgan va bundan tashqari trend ham yuqoriga ketganini ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, trend yuqoriga va bu yerdagi o'sha qarshilik kuchidan ham mana bu o'tib ketgan. Va shuning uchun ham yuqoriga oshdim. Menimcha hozircha plusda ko'rib turganingizdek yaxshi ketyapti. Boshqa signallarni qarashni davom etamiz. Bittasida to'xtab qolishning hojati yo'q. Euro CHF deb qo'yibdi. CHF nimaligini bilmayman. Ko'rib turganingizdek TradingView da targ'ibot qilishning qulay tomoni ham shunda. Xohlagancha o'sha keng ko'sa analiz qilishingiz mumkin. Bu yerda hozir ko'rib turishimiz mumkin. Qizil svecha pastga ochilgan, lekin mana bu obyomni ko'radigan bo'lsak, obyom kichkina, ya'ni pustoy svecha bo'lishi mumkin. Bu hozir mana shu joydan, yuqoriga qaytishi mumkin. Balkim bu yerdan qaytar. Ya'ni mana shu oraliqdan hozir yuqoriga qaytishi mumkin, chunki bundan oldingi svechalar ko'rib turganingizdek, bu mana shu joydan qaytgan, lekin pastgacha tushgani ham mavjud. Eng asosiy nuqta mana bu joy ekan, lekin ko'rib turganingizdek, lekin yana bitta qoida mavjud eshitishim bo'yicha, ya'ni uring poddershkalar mana bu uring poddershka kelganidan so'ng уже bular yo'qqa chiqishi mumkin. Ya'ni asosiysi mana bu oraliqdagi, ya'ni bu yer ham 20-avgust, hozir esa 23-avgust, 3 kun oldingi narsalarni uncha ham e'tiborga olmasak ham bo'ladi, lekin bu yerdan o'tsagina bunga qarashimiz mumkin. Lekin hozir mana bu yerda turganligi uchun undan oldingisi esa mana bu svecha, ya'ni soat 11:30dagisi. Mana shunga qarab ham hozir bu yuqoriga qaytishi mumkinligini taxmin qilishimiz mumkin. Va bundan tashqari ko'rib turganingizdek, svecha qanchalik katta bo'lmasin, mana bu yerdagi obyom kichik. Shuning uchun ham qaytadi deb hisoblasak ham bo'laveradi. Bu yerda yanglishmagan ekanmiz, ko'rib turganingizdek qizil svecha yopilib, o'rniga yashil svecha ochilib, ko'rib turganingizdek yuqoriga ochilishni boshladi. Ya'ni mana bu indikatorlarimiz ham deyarli shuni ko'rsatyapti. Ko'rib turganingizdek liniyaga kelib tegib, qaytib bu yerda ham liniyaga kelib tekkanidan so'ng pastga qaytishi mumkin edi. Bu yerda ham xuddi shu holat, bu yerda ham xuddi shu holat va
Mana bu joyda ham xuddi shu holat hozir takrorlanyapti. Ko'rib turganingizdek, narx yuqoriga ketyapti do'stlar. Bu videolarni qayerdan topishim mumkin deyishingiz mumkin. Playlist bo'limiga o'tamiz. Va mana Forex va binarli opsionlarda pul ishlash degan playlist mavjud. Mana shu yerga kirib, bemalol 8 ta video bor ekan, ko'rib chiqishingiz mumkin. Hozirda 9 dollar plusdamiz, ko'rib turganingizdek, yaxshi ketyapti deb o'ylayman. Mana bu indikator ham ishlayapti. Aytib o'tganimdek, mana Bellring Bands, Moving Average, 3 ta Moving Average mavjud. Osha playlist bo'limiga kirib, bu yerdan qanday qilib o'rnatishni bilib olishingiz mumkin. Bu yerda ham xuddi shu holat liniyaga tekkan, pastga ketgan, uren poddershkaga kelgan va osha indikatorimiz xabar bergan yuqoriga ochilishini va yuqoriga ochilib ketyapti ko'rib turganingizdek. Mana shu tarzda ham targ'ibot qilishingiz mumkin indikatordan foydalangan holda oddiygina analiz. Xo'p, bu yerdan nimani ko'rishimiz mumkin? Menimcha do'stlar, bu yerda hozir pastga yana tushadi, chiqmaydi, chunki mana bu abyom ko'rib turganingizdek hali kichik. Bu abyom mana bu undan oldingi abyomlarni yopib ketgani yo'q. Agarda svecha haqiqatda ham yuqoriga ketadigan bo'lganida mana bu svechalarnikiga o'xshab bu kattaroq abyomda bo'lardi. Mana bu svechaga o'xshab mana bu svechalarniga o'xshashi mumkin edi. Shuning uchun menimcha bu pastga tushsa kerak hozir. Shu 5 daqiqa ichida menimcha pastga tushadi deb belgilaymiz. Yanglishmasam noto'g'ri belgilamadik ko'rib turganingizdek. Qizil svecha ochilib pastga tushyapti ham. Ko'rib turganingizdek 9 dollar yana kelib tushdi. Hech nima qilmadim. Bu orada keyin ish bajarmadim va yana hozir 50 soniya kutamiz va yana 9 dollar kelib tushishi mumkin. Va nihoyat ko'rib turganingizdek do'stlar, targ'ovlimiz tugadi va pullarni hisoblasak ham bo'ladi. Hisoblab o'tirishning nima hojati bor? 60 dollar bilan boshlagan edim va ko'rib turganingizdek o'sha 15-20 daqiqa ichida 40 dollar plusga kirdim va 100 dollar 18 sent hisobimda mavjud. Ko'rib turganingizdek sdelkalar 4 ta sdelka minusga kirgan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 19 ta sdelka qilibman. 19 tasidan 4 tasi degani bu juda ham yaxshi natija albatta menimcha. Ko'rib turganingizdek 5 dollardan 6 dollardan tikkanman. Boshlanishiga 1 dollardan tikkan edim. Keyinchalik esa maydalashib o'tirmadim. Tezroq kattaroq summa ishlab, tezroq sizlarga natijani ko'rsatishni xohladim do'stlar. Bizga albatta ko'rib turganingizdek targ'ibot qilish har xil instrumentlar mavjud. Har xil darajada ko'rib turganingizdek analiz qilishingiz mumkin. O'rganib chiqishingiz mumkin qaysi bir instrument nimaga xizmat qiladi. Masalan, kirib batafsil tanishib chiqasiz, TradingView saytidan shunchaki ro'yxatda o'tasiz. Bu tekin. Hech qanaqangi sarmoya talab etilmaydi. Bemalol analiz qilishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, o'zingiz xohlagan bitta binarni opsionni tanlaysiz, Telegram kanaliga kirasiz, zilkalar opsionida bo'ladi. Bemalol xohlagan AlimTrade bo'ladimi, Paket Option, EcoOption, Binamo, Binarium xohlagan bittasida targ'ibot qilishingiz mumkin. Analizni esa bemalol TradingView da qilishingiz mumkin bo'ladi. O'zida mana bu joyda instrument qidirib boshqa qilib o'tirishingizning hojati yo'q. Keng miqyosida, keng hamma qulayliklar yaratilgan mana bu saytdan foydalanib targ'ibot qilishingiz mumkin. Xullas, aytib o'tganimdek, bu abuchash video mas edi. Shunchaki pul ishlashni ko'rsatdim. Chiqarib olishga keladigan bo'lsa, chiqarib olish haqida videolar bor. Aytib o'tganimdek, playlist bo'limiga o'tib, bu yerdan ushbu videolarni ko'rishingiz mumkin. Pul chiqarib ko'rsatganman, balki mana bu videodami, balki mana shu videolardami, qaysidir birlarida pul chiqarib ko'rsatganman. Kirib ko'rishingiz mumkin. Boshqa videolarni ham ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Ko'rib turganingizdek, avtomatik pul ishlash sxemalar mavjud, vazifa bajarib pul ishlash haqidagi videolar ham mavjud. Xullas, ekranlaringizda chiqib turgan boshqa videolarni ham ko'rishingizdan chiqmasin va hammaga xayr, salomat bo'ling.